Bundan oshiq iloji yo'q lekin. Bu nima deyapti? Bu turishini qara, bu turishini mashina ishlab turibdi. Shuni olamiz. Buni ishlayotganini negativlar uchun ko'rsatib qo'yamiz. Remellar albatta aynalib turgan holatda. Ko'rib turibsizlar. Top-toza, mana bu joyim top-toza. Bu mehrni qattiq berilganda mahsul bo'ladi. Turishini ko'ryapsizlarmi? Bitta layk arziydimi, arzimaydimi? Bitta yo'lchan qizartirib qo'yaylik. Bu xizmatimiz trekker mashinamiz klapini kuyib qo'ygan edi. Klapanlarni alishtirib, saroshepiltaga hamma o'zini qo'yib berdik. Sizlar uchun testni jinnisini qilib beraman. Bu hozir trenddagi telefon qo'yish. Modopol telefonni mashinaga qo'yish. Endi sizlarga bundan ham zo'rini qo'yib beraman. Qaranglar. Telefonni olamiz, tanga. Tangani bilasizlar, Yevropada ko'pchilik sinab beradi. Sizlarga trekker mashinasiga tanga qo'yib sinab beraman. Ko'rishlaringiz mumkin. Hamma top-toza, mashina ham top-toza. Nima deyapti? Bitta layk arziydimi? Bundan oshiq iloji yo'q lekin. Bu challenge O'zbekiston bo'yicha hech qanday top-toza, bemalol tekshirishlaring mumkin. Ko'rsatilgan tanga. Yana bitta boshqatdan qo'yib beraman. Tangani olamiz, top-toza tanga. Mashina ham tayyor. Video tuzmaymiz. Bitta narsa sen bo'lyapti. Bo'ladi endi shunchalik. Bitta layk arzisa, bitta layk bosib, Avtosentrga obuna bo'lib qo'yishingiz tavsiyasim. Bundan ham qiziq videolar hali oldinda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa qilib kelishlaringiz mumkin. Mashinani tashlab ketasizlar, pulini sanab olib ketasizlar. Yugur-yugur bema'ni ishlar bo'lmaydi.